Emas. Ayt, chiqib Ko'rsat ketay. Menga, ko'rsat qanaqa qilganingni, qanaqa. Videoga olmang. Xo'jayinim bor. Iltimos. Rossiyada-ku. Xo'jayinim bor, baribir. Xo'jayinim majbur qildi-ku, shunaqa qilsang pul topasan deb. Chiqib ketay. Qaysi biri to'g'ri? Hammasi to'g'ri, men yolg'on gapirmayman. Buchi? Iltimos. Bu ham to'g'rimi? Iltimos, chiqib ketay, akajon, o'tinib so'rayman sizdan. Ya, hozir cho'milganim. Qaytib bu ishni qilmayman. Manga aytyapman, sanga aytyapman, yaxshilab. Ko'rsat qanaqa Mana qilgan. non turibdi, yolg'on gapirmayman. Qaytib bu ishni qilmayman. Mana non turibdi, nonga ishonsangiz, menga ishonmasangiz ham nonga ishonasiz. Eshit. Militsiyaga bermayman, kelsa ham qaytarib yuboraman. Ko'rsat. Давай. Oyog'imdan tayladim, bo'ldimi? Mana, ko'rsat, qanaqa qilganingni ko'rsat. Urmaysizmi? Yo'q. Mana. Urmayman, tepmayman, so'kmayman, militsiyaga bermayman, shunda qo'yib yuboraman. Ko'rsat. Mana oyog'imdan shu daxil qulog'iga nima qildim, bo'ldim, akajon. Qanaqa ko'rsat? Yo'q, men ko'rmadim. Yo'q, ko'rinmadi. Ko'rdingizku. Ko'ylagingni ko'tarib ko'rsatasan. Ko'ylaging joyiga qo'y, ko'ylagingni ko'targanda ko'rsat. Hamma joyim loy bo'lib Hech ketyapti. narsa qilmaydi. O'zi loy edi-yu undan oldin. Qurib qoladi podvalda. Bo'ldimi? Qani, qanaqa qilding? Ko'ylagingni Videoga olmang, iltimos. Ko'ylagingni ko'tarib ko'rsat. Ko'ylakimni nimaga ko'taraman? Qanaqa tushganimizdan qayerdan bilamiz? Mana tushyapti-ku. Qani, qanaqa? Oyog'ing bilan turib bossanmi? Ha? Bo'ldimi? Chiqib ketay, iltimos, o'tinib so'rayman, aka. Yolg'on gapirganim, bunday bu ishni hech qachon qilmayman endi. Bo'ldi. Qon solginda. Bor, yuz qo'llaringni yuvib ketaver, bor. Bitta suv bering, baqalacha. Mana. Mana Eshikni yana yopasizlar. Yopmayman, bor, bakrashga beradi. Suvga olib kel. Olib kel.